Delegasiya tarkibida Respublika Tashqi ishlar vaziri Ubaydulla Abdurazzoqov, Buxoro viloyati hokimi Damir Yodgorov, Moravun-Nahr musulmonlari diniya boshqarmasining raisi Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, Respublika Davlat banki boshqaruvining raisi Fayzulla Mullajonov, O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi qoshidagi diniy ishlar masalalari bilan shug'ullanuvchi qo'mita raisining birinchi o'rinbosari Ubaydulla Uvatov, Samarqanddagi Al-Buxoriy masjidining imom xatibi Usmonxon Alimov, Nukus Davlat Dorul Fununining rektori Quvonchboy Utiniyozov, Toshkent shahar mahallalar qo'mitasi raisi Shukur Temirov, Farg'ona viloyati Quva tumanidagi Guliston jamoa xo'jaligi raisi Musajon Sherbo'tayevlar bor. Jidda tayyoragohida delegatsiyaga Saudiya Arabistoniga bir necha kun oldin kelgan Respublika bosh vazirining o'rinbosari Rahim Rajabov, O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Shahobiddin Ziyomov qo'shiladilar. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov boshchiligidagi davlat delegatsiyasi Madina shahriga qarab yo'l oladi. Tayyoragohda prezidentimizga hamrohlik qilgan Makka amiri Shahzoda Majid ibn Abdul Aziz delegatsiyani kutib oladi. Islom Karimovga Madina shahrining yuksak martabali kishilari tanishtirib o'tiladi. Makka-i Mukarramadan keyin undan 500 kilometr uzoqlikda bo'lib, Saudiya Arabistonining eng muqaddas shaharlaridan biri Madina-i Munavvara hisoblanadi. Madina. Bu shaharda musulmonlarning ilk masjidi qurilgan. Muhammad payg'ambar va uning tarafdorlari tosh yo'nib, uni yerkalarda tashib, ana shu qurilishda qatnashgan. Hamma qo'lni qo'lga berib ishlagan. Payg'ambar Madina tuprog'iga dafn etilgan. Haj uchun kelganlar uning qabrini ziyorat etishadi. Bu yerda hamisha muattar hidlar anqiydi. Duoyu tilovatlar yangraydi. Bu shaharda payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning marqatlari bilan bir qatorda masjidlari va bir qancha subhai ikromning qabrlari bor. Payg'ambar alayhissalomning muborak marqatlarini ziyorat qilish har bir musulmon uchun vojib bo'lib, bu haqda ul zotning o'zlaridan shunday hadislar sodir bo'lgan. Kimniki imkoni bo'la turib meni ziyorat qilmasa, demakki u menga jafo qilibdi. Kimki qabrimni ziyorat qilsa, unga mening shafoatim vojib bo'ladi. Kimki mening vafotimdan so'ng ziyorat qilsa, go'yo u meni tirikligimda ziyorat qilgandek bo'ladi. Ziyoratchilar payg'ambarimiz masjidiga yetib kelgandan so'ng, payg'ambarimiz alayhissalom qabrlariga borib, alayhissalomning muborak siymolarini ko'z oldiga keltiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Illal ladina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghayru mamnun. Shundan so'ng ziyoratchilar Abu Bakr as-Siddiq va Hazrati Umar qabrlarini ziyorat qilib salomlar berdi. Salom tugagach,
ziyoratchilar ota-onalari, qarindosh urug'lari, yoru birodarlari, oshna og'aynilari O'zbekiston Respublikasi xalqlariga duoi xayrlar qildi. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu an la ilaha أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Madina shahri tayyoragohida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimov boshligidagi davlat delegatsiyasini kuzatish marosimi bo'lib o'tdi.